Assalomu alaykum. Men ismim Gulhayot, Kabellik kompaniyasida direktorman. Yoshim 30 da, 4 ta farzandni onasiman. Farzandlarim 6 yosh, 4 yosh, 2 yosh hamda 8 oylik. Hozirgi kunda komandamda 10 mingdan ortiq ayol qizlar ishlashadi. Komandamdagi ayol qizlar turli xil viloyatdan, Tojikistondan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Moskvadan ham konsultantlarimiz bor. Va hozirgi kunda konsultantlarim menga ishonib biznes boshlashgani uchun har 21 kunda 5 milliondan 30 milliongacha daromadga chiqishgan. Kelinglar, men sizlarga qisqagina ishimiz haqida ma'lumot berib o'taman. Kabellik kompaniyasi O'zbekistonda 18 yildan beri qonuniy ishlaydi. Bu degani 18 yil kichkina muddat emas. Kompaniyalar ko'p, lekin Kabellik kompaniyasi yagona 18 yillik qonuniy kompaniya. Mahsulotlari juda ham arzon. Mahsulotlari aynan kunlik sizni o'zingiz uchun, ro'zg'oringiz uchun kerak bo'ladigan narsalar bor. Bizda keraksiz narsalarning o'zi yo'q. Kabellik kompaniyasida siz ikki tomonlama daromad topish imkoniyatiga egasiz. Birinchisi, o'zingiz uchun sifatli, arzonga halol mahsulot olib ishlatish va ichki narxida uyingizda o'tirgan holda tekinga ro'yxatdan o'tib, qo'lingizga sayt ochib beriladi. Mana shu sayt orqali uyingizda o'tirgan holda o'zingizga kerak bo'ladigan mahsulotlarni onlayn zakaz berish, onlayn oplata qilish, onlayn dostavka qilish orqali hamda o'z yaqinlaringiz, tanishlaringizga gruppa ochib, bu mahsulotlarimizni effektini tushuntirgan holda siz sotib daromad qilish. 10 ta mahsulotimizni misol uchun siz 20 mingdan 30 mingdan qo'yib sotganingizda sizga 300 ming so'm foyda qoladi. Albatta, uyda o'tirgan holingizda sizga kim 300 ming so'm pul beradi? Lekin siz mana bu mahsulotlarimizni reklama qilib sotib, bemalol uyda o'tirgan holda pul topishingiz mumkin. Har bitta ayol qizimizga dezodorant kerak, geldiler dush kerak, sog'lig'imiz uchun kerak bo'ladigan mana bunaqa immunitet ko'taruvchi, yoshartiruvchi kalsiylarimiz, bolalarimiz uchun magniylarimiz, hammada hozir immunitet past va bizda aynan mana bunaqa paketchali choylarimiz bor. Buni narxi 19.920 ming atrofida chiqadi. Tasavvur qiling, siz buni 40-45 ming sotganingizda ham siz o'zi foydaga kirasiz. Xo'p, bitta katalogimizda siz 350 ming mahsulot olsangiz, kompaniyamiz tomonidan birinchi bosqichdan o'tasiz va kompaniyamizdan sizga podarka ham keladi. Siz mahsulot sotganingizdan tashqari albatta podarkasini ham olib, xohlang o'zingiz uchun ishlating, xohlang soting. Bu ham sizga foyda. Bu bizni birinchi foydamiz. Ikkinchi yo'nalishimiz biznes yo'nalishi. Ya'ni siz hozir mana ishimga qiziqib, qanaqa ish deb yozdingiz, to'g'rimi? Aynan sizga ham shunaqa ishimiz haqida, marketing planlarimiz haqida ma'lumot beraman. Bonus, oylik, bola puli, staj, ofis rahbari bo'lish barcha imkoniyatlarini sizga o'rgatib boramiz. Komandamizda har kunlik dars bo'ladi. Mana shu darsga sizga kompaniya haqida bilmaganlaringizni o'rgatib boramiz. Va siz ham qancha o'zingizga o'xshagan yaqinlaringizni qiziqtirib, o'z komandangizga taklif qilsangiz, sizga shuncha ko'p oylik chiqadi. Bizda bekorga oylik chegaralanmagan demaymiz, ya'ni katta summalar haqida gapiramiz. Aynan bu sizni komandangizga taklif qiladigan odamning soniga bog'liq. Qancha ko'p odamlarni qiziqtirib taklif qilsangiz, sizga shuncha ko'p oylik chiqadi. Agar sizga ma'lumotlarim yoqqan bo'lsa, komandamga qo'shiling. Bundan ham zo'r ma'lumotlarni beraman va albatta ishimizga siz ham shunaqa daromadlarga chiqishingizga o'zim kafil turaman.